سكينة. أيسيل خوليت إردوغرول. Odam yo'qchilik, kambag'allik va azoblarga uzoq chiday olmadi. Yomon ulfatlarning qurboni bo'ldi u. O'g'irlikdagi xatolari, ashaddiy kashandaligi va aroqxo'rlik yoshgina otamni hayotdan olib ketdi. O'pkasida aynan qanday kasallik bo'lganini bila olmadim. İçib chekkaniga qaraganda yo saratonga chalingan yoki silga. Yaqin qarindoshlar ham shu fikrda edi. Otam o'ziga qaramaydigan, befarq odam edi. Ertani o'ylamasdi. Topganini ichkilikka sarflagan uchun o'ta qashshoq hayot kechirardik. Lekin onam o'ta sarishta, tartibli ayol bo'lgan ekan. Ibodatlarni sirakanda qilmagan, uyda nuqul Qur'on va Qur'on tafsiri o'qir ekan. Qishloqning eng ziyoli, savodxon ayoli bo'lgan ekan deyishadi. Onam xudojo ayol bo'lganini bilganimdan keyin ashaddiy dahrilik paytimda ham onamning hurmatidan dindor odamlarga jahl qilolmas, ularni yerga ura olmasdim. Balki onam hayot bo'lganida bunday mutaassiblikka, dahrilikka, e'tiqodsizlikka berilmasmidi? Ochig'ini aytsam, dahriy va moddiyunchi hayotimdan mamnun emasdim. Dindor bo'lganimda baxtli bo'larmidim? Buni ham bilmayman. Zero endi bunday savollarning javobini qidirish uchun juda kech. Ayni paytda butkul umidlari tugagan inson sifatida o'limimni kutmoqdaman. Qanchalar achchiq bo'lmasin, haqiqat shu. O'limdan qo'rqamanmi degan savolni tez-tez beraman o'zimga. Nazarimda qo'rqmasligimni da'vo qilib, o'zimni jasur ko'rsatishni istayman. Hozirgacha hech kimni laqqa tushira olmadim, lekin shu bilan o'zimni o'zim aldayman. O'limdagi jiddiy mavzuda o'zimga yolg'on gapirishni tanlayman. Ming afsuslar bo'lsinki, ajalning sovuq yuzi menga ancha yaqinlashib qoldi. Mana shu eshikdan tez orada o'lim kirib kelishiga ishonaman. To'g'risini aytsam, o'lish vahimali hodisa. Qadam ba qadam yaqinlashyapman unga. Hayot haqidagi umidlarimning bari kasalxona devorlari orasida ado bo'layotganini ochiq-oydin ko'rib turibman. Shunday ekan, iltimos qilaman. Saraton, menga bir yaxshilik qil va o'limimni ko'p kuttirma. Oxirgi yaxshiliging shu bo'lsin. Bolaligim haqida so'zlab bermoqchi edim. Lekin o'y-xayolim o'lim bilan band. Mavzudan uzoqlashib ketganimni sezib turibman. Maktubimni tugatgunga qadar yana necha marta uzoqlashib ketsam kerak? Aybga buyurmang ustoz. Xotiralarim orasida o'zimni yo'qotaman. Xayolimdagi yuzlab, minglab savollar orasida dovdirab qolaman. Yozuvimning xunukligidan, jumlalarimning tartibsizligidan buni fahmlagan bo'lsangiz kerak. Umid qilamanki, bularning bariga sabr qilib, maktubimni oxirgacha o'qiysiz. Sal o'zimga kelib olay, keyin davom ettiraman yozishni. Agar ovozimni eshittirishga kuchim yetganida, yozishning o'rniga avval shu kasalxonaning derazasidan, keyin esa eshikmi eshik yurib, qizlarni yomon amallardan ogohlantirgan bo'lardim. Afsuski, majorsizman. Chorasizman. Ovozimni hatto o'zim ham arang eshitadigan ahvoldaman. Lekin ichimda sassiz hayqiriqlarim bor. Hatto yozish ham meni toliqtirib qo'yapti. Shunga qaramay kuchim tugagunga qadar yozishdan voz kechmayman. Maktubimning shu nuqtasida yosh qizlarga xitob qilmoqchiman. Menga quloq tuting, menga ishoning va oilangizga, ayniqsa onangizga qattiq bog'laning. Gohida qattiq va qo'pol, hatto sizni xafa qiladigan gap-so'zlarga qaramay yaqinlaringizni ko'proq quchoqlang. Unutmang. Eng mehrsiz ona ham eng yaxshi begonadan da qimmatliroq, marhamatliroq, shafqatliroq bo'ladi. Eng yomon oila ham eng hashamatli joylardan da ishonchliroqdir. Aqalli joningiz va nomusingiz ishonchli qo'llarda bo'ladi. Aks holda rang-yorang chiroqlari bilan ko'zlarni qamashtiruvchi, o'xshini boshdan ayiradigan soxta dunyoning qurboniga aylanasiz.
Baxt va erkinlik istayman deb oilangizni tark etsangiz, eng katta baxt va eng yuksak erkinlikni qo'ldan boy berib, insonni mutlaqo qadrlamaydiganlarning marhamatsizligiga duchor bo'lasiz. Chunki dunyoga manfaat va pul ko'zi bilan qaraydiganlar hech achinmay odamlarni ham pul bilan o'lchashga harakat qiladi. O'sha soxta mehribonchiliklarning ortidan to'kilgan ko'z yoshlarini, sarobga aylangan umidlarni shaxsan ko'rishingizga hojat yo'q. Bularning guvohi mana menman. Mana mendan so'rang, soxta e'tibor tufayli inson nimalardan ayrilishi mumkinligini. Yana fikrim tarqab ketdi. Ochko'zliklari uchun insonlardan foydalanadiganlardan qattiq xafaman. Ulardan qattiq jahlim chiqqan. O'ylagan sari aqldan ozay deyman. O'zimni yo'qotaman. Hayvoniy havaslar uchun namnihollarni qurbon qiladiganlarni hech tushuna olmayman. Juda ko'p narsalar haqida yozishni istayman. Lekin boshimdan o'tganlarni tartib bilan tushuntirish uchun fikrimni jamlay olmayapman. Shu yoshgina chog'imda hayotim qanchalar parokanda bo'lsa, o'ylarim ham shunchalar tarqoq. Qolgan joyimdan davom etayin. Balki telba teskari jumlalarimni maktubimning adog'ida tartibi bilan tuzib olarsiz. Balki bunga hojat bo'lmas. Chunki yo'lning oxiriga kelib bo'lganman. Sal avval hamshira xonamga keldi. Qon oldi. Nimalarnidir tekshirdi. Har kuni shu ahvol. G'alati. Shunday ustoz. Ular meni qutqarishga uringani sayin men qutqarilishdan qo'rqayapman. Yashashni istamagan insonni qutqarishga harakat qilish nimasi axir? Bu men uchun eng katta yomonlik ekanini tushunishmayapti. Hozir xonamda hech kim yo'q. Ana endi yozishni davom ettirsam bo'ladi. Lekin oldin shu hamshiralar va shifokorlarning xatti-harakatlari haqida gapirmoqchiman. Ularning chehrasi nega bunchalar sovuq? Ular nima uchun bunchalar mehrsiz? Insonni qadrlashni bilishmaydi. Nimadir aytmoqchi bo'lsam, darrov og'zimni yopishadi-ya. Olim bo'lish boshqa, odam bo'lish boshqa shekilli. Ta'lim dargohlarimiz olimlarni yetishtiradi, lekin odamlarni emas. To'g'risi hammasi ham bir xil demoqchi emasman. Yaxshilari ham bor, lekin menga deyarli uchramadi-da. Yoki gaplarim noto'g'rimi, ustoz? Hozir ikki shifokor haqidagi xotiralarni yozmoqchiman. Ular to'g'risida bugunga qadar hech kimga og'iz ochmaganman. Birinchisi yomon xotira. Giyohvandlikka qarshi muolaja olishim kerak edi. Qolaversa, ichkilikbozlikka ham mukkasidan ketganim uchun jigarim bezovta qila boshlagandi. Xullas, davolanishim zarur bo'ldi. Bir o'qituvchimning yordami bilan shifoxonaga yotdim. Afsuski meni davolaydigan shifokorlardan biri boshimga balo bo'ldi. To'g'risini aytsam, xatolarimning dastidan menga ham sof tuyg'ulardan asar qolmagandi. Ammo bir shifokorning bemoriga nisbatan bunchalik jirkanch munosabatini aslo qabul qila olmasdim. Go'yo menga uylanishni, meni baxtli qilishini xohlardi. Kimga uylanmoqchi deding? Bangi va jigari kasal bemorga. Bunday gapga kim ham ishonishi mumkin? Bunaqa va'dalarni ko'p eshitganman. Ana shunday yolg'onlarning kasofatidan yoshligimning eng go'zal yillari alam to'la fojiaga aylanmadimi? Shifokor meni bezovta qilavergani uchun shikoyat qildim. Biroq menga ishonishmadi. Bir kuni chorasiz qolib meni tinch qo'yish uchun baqirib chaqirdim. Eshitganlar chopqillab keldi. Shifokor nima qilib qo'yganini tushunib, o'zini oqlash uchun meni ham urar, ham o'zini jabrdiyda qilib ko'rsatish uchun javrardi. Bu qiz quturib ketibdi. Esi og'ib qolibdi. Qutqaringlar uni mendan. Mendek or-nomusli odamni yomonotliqqa chiqarmoqchi-ya? Tasavvur qilyapsizmi? Qaysi bemor ayol o'zini davolayotgan shifokorga shunday qilishi mumkin? Qaysi mantiqqa mos keladi bu? Dardimni kim ham eshitardi? Aslida jabrdiyda men, lekin ikki kundan keyin haydab yuborildim. Ustiga ustak, davolanishim uchun qo'llab-quvvatlagan ustozim ham menga ro'yxushlik bermay qo'ydi. Unga men haqimda bo'lmag'ur gaplarni aytishgan bo'lsa kerakdi.
bemorlarning dardlarini yengillashtirish, ularga yordam berish uchun davlatdan maosh oladigan odamning bu qilig'ini sinxor hazm qila olmadim. Aslida eng katta xatoim odamlarni o'zimdek ko'rishim edi. Har aytilgan gapga ishonaverishim va soxta harakatlar ortidagi bad niyatlarni ko'ra olmasligimni g'urligimga yo'yaman. Bu masalada Sog'liqni saqlash vazirligiga ham yozdim. Lekin kuzatib bormaganim uchun biror natijasi bo'lmadi. Ikkinchi xotiram haqida ham to'xtalay. Yana jigarim og'rib, kasalxonaga tushib qolgandim. Bir mehmonxona boshqaruvchisining yordami bilan muolaja ola boshladim. Bo'limning hamma hurmat qiladigan yoshgina yordamchi shifokori menga e'tibor qaratishini istardim. Lekin uning parvoyi palak. Men esa orzularga berilar, u bilan ro'yoga chiqmaydigan kelajak haqida o'y surardim. Yordamchi shifokor shunchalar baodob, shunchalar og'ir vazmin ediki, ichimdagini koshki tashimga chiqara olsam. Ochig'i, unga bo'lgan tuyg'ularimning sababi sevgi emas, balki ishonch va hurmat bo'lishi ham mumkin. Bir kun ertalab xonamga kirib keldi. "Bugun ahvolingiz yaxshimi, singlim?" dedi. Samimiyligi ohangidan yaqqol bilinib turar. Hayotimda bunday odamlarga kam duch kelganimdan hayron bo'lib qolgandim. Keyin bilsam, faqat menga emas, bemorlarning bariga shunday muomala qilar ekan. "Sabr qiling. Dard ham bir imtihon. Inshaalloh sizni gunohlardan poklaydi. Eng yaxshi muolaja kayfiyatni ko'tarish. Siz yaratganga sig'ining. Unga taslim bo'ling. Koshki hamma u kabi bo'lsa. Qiziq. Mening kim ekanimdan xabar topsa ham shunday e'tibor ko'rsatarmikan? Yoki o'ylamay, netmay o'zini gunohlarga botirgan bir qizga g'amxo'rlikni ravo ko'rmaydimi? Uning xayolidan nimalar o'tgan? Bilmayman. Lekin men bunday toza mehr va e'tiborga qanchalar chanqoq va muhtoj ekanimni ich-ichimdan his qilardim. Chunki nuqul soxta sevgilarning qurboni bo'lgandim." Bir kuni yana xonamga keldi. Yonida odatdagidek hamshira bor edi. U hech qachon yolg'iz kelmas. Yonida albatta biror hamkasbi yoki hamshira bo'lardi. O'ziga nisbatan hislarimni sezgan chog'i, behuda umidvor bo'lmasligim uchun barcha hamkasblarga o'rnak qilsa bo'ladigan so'zlarni aytdi. "Siz juda ham yaxshi qizsiz. O'zingiz ham bilasiz. Mening bemorimsiz. Ya'ni menga omonatsiz." Omonat alohida e'tibor bilan asrab avaylash degani. Biz chorasiz insonlarga qo'limizdan kelgan barcha yordamni ko'rsatamiz. Bundan boshqa hech narsani o'ylamaymiz. Zero buning aksi mening hayotiy qoidalarimga zid. Mening ham rafiqam, singlim bor. Inson qanday gunoh qilsa, Alloh unga o'shanga yarasha jazo beradi. Shunday ekan, mendan boshqa narsa kutmang. Inshaalloh tuzalib ketasiz. Kelgusi hayotingizda yaxshi insonlar bo'ladi. Buning uchun duo qilaman. Ha. Mana shunda yaxshi shifokorlar ham bor. Birinchi xotiramdagi shifokor ham bu ham bitta dargohda o'qigan. Bir xil kitoblarni mutolaa qilgan. Unday bo'lsa, bu farqning sababi nima? Bu savolga javob berish uchun zehnim charchab qoldi. Lekin yosh qizlar bu haqda yaxshilab o'ylab ko'rishsin. Chunki hayot har qanday xatoni ham ko'taravermaydi. Ba'zi yanglishishlarning oqibatida menga o'xshab kutilmaganda o'limning quchog'iga tushib qolish mumkin. Maktubimni shu yerda to'xtatib turaman. Tahlillar topshirish uchun hamshira bilan chop-chop qilishim kerak. Turgan gapki, yo'q majolim bilan. Qaytgandan keyin yozishni davom ettirishga urinib ko'raman. Qiziq. Yozganim sari menga kuch kelyapti. Menga quloq tutadigan, meni tushunadigan kimningdir borligini o'ylash, kamida umid qilish dalda beryapti. Holbuki, rentgenografiya natijasi ham, qon tahlillari natijasi ham rasvo chiqdi. Umid qilishim mumkin bo'lgani hech narsa qolmadi aslida. O'zi maqsadim ham tezroq ketish, ilinchlar haqida o'ylamasam bo'laveradi.
Hayollarim shunchalar alg'ov dalg'ov ki, gohida o'zimni tushunmay qolyapman. Ahvolimning yomonlashishi meni ortiqcha kutishdan qutqaradiganga o'xshaydi. Bunga xursand bo'laymi yoki xafa? Bilmayman. Menimcha bu maktubni tugata olmaslikdan xavotirdaman. Bolalik yillarim haqida yozishga urinib ko'rmoqchiman. Men hikoya qilmoqchi bo'lgan qayg'uli hodisalar shunchalik ko'pki, hozirgacha ularni qog'ozga to'kishga jur'at qila olmayotgan edim. Shu sababli asosiy mavzuga kela olmay, shoxdan shoxga sakrab yuribman. Avvalroq maktubim tartib bilan yozilmasligini qistirib o'tgandim. Mana, aytganimdek bo'lyapti. Menimcha, buning nomi maktub emas, aralash-quralash yozuvlar yig'indisi. Lekin qarorim qat'iy. Kuchim yetgunicha yozaman. Dardmand va kambag'al otam, akam va menga qaray olmasligini tushunib, bizni va bolalar uyiga topshirishdi. O'shanda akam 2 yoshda ekan. Men esa 1da. Biz atrofimizni va o'zimizni anglay boshlaganimizda tegramizda allaqancha bola bor edi. Kechgacha janjallashar, bir-birimizning sochimizni yulardik. Enagalar shafqat, marhamat, sevgi nimaligini bilmaydigan tosh yurakli ayollar edi. Qachon qarama, yuzlari to'nt, og'izlaridan hech shirin so'z chiqmasdi. Ketimizga shapatilab qarg'ab ham qo'yishardi. Ming la'nat senlarga, harom o'lgurlar. Mana shunday chidash qiyin. Mehrdan mosuvo muhitda boshlandi hayotimiz. O'g'irlik qilishni birinchi marta o'sha yerda o'rgandik. Albatta buning nomini o'g'irlik deb bo'lsa. Bolamanda qo'g'irchoqlarni juda yaxshi ko'raman. Birovning qo'g'irchog'ini silab sipalash uchun quchog'imga bosgancha olib ketdim. Bu ishim noto'g'ri va o'g'irlik ekanini hatto bilmasdim ham. Enagidan qancha kaltak yedim, qancha qarg'ish eshitdim. Asti so'ramang. Hadeb kaltak yeyverganimiz uchun oxiri ta'sir qilmay qo'ydi. Insonga jonini og'ritib tarbiya berish mumkinmi axir? Osiyligi ortadi, noto'g'ri harakatlari nafrat oshadi. Bu mutlaqo noto'g'ri usul. Meni ro'parasiga o'tirg'izib qo'yib, birovning narsasini ruxsatsiz olish o'g'irlik bo'lishini tushuntirishni na o'qituvchilar, na enagalar o'ziga ep ko'rdi. O'qituvchilik, murabbiylik nimaligini tushunmayman. Lekin yetim bolalarni tarbiyalash uchun kaltaklashdan foydalanishni ma'qul usul deb hisoblamayman. Chunki kaltak yeganim sari ko'proq o'g'irlik qildim. Qarg'ish, haqorat eshitganim sari battar tuballashdim. Menimcha, bolalar uylarda ishlaydigan ayollar albatta ona bo'lishi, mehr-shafqat, achinish nima ekanini bilish kerak. Insofsiz va bemehr ayollar bolalarga tarbiya bera olmaydi. Aksincha ularning tarbiyasini buzadi. Mayli, ortiqcha aqllilik qilmay. Yoshimiz sal ulg'ayib, akam bilan bir-birimizni qo'llab-quvvatlaydigan, bir-birimizga yordam beradigan bo'ldik. Otam avvalgi tez-tez kelib turardi bolalar uyiga. Keyin esa kirishlari tobora kamaydi. Ishim ko'payib ketdi, shunga kela olmayapman derdi. Ishi ko'pligidan emas, kasalligidan kela olmagan edi. Otam bizga mayiz, lablabi va rangli qalamlar olib kelardi. Ba'zan mayda pul ham berardi. Lekin pullarimiz hech o'zimizga nasib qilmas. Nuqul o'g'irlatib qo'yardik. Shundan keyin biz ham o'g'irlardik albatta. Akam ko'ngli bo'shroq bola edi. Darrov yig'lab yuborardi. Sodir bo'layotganlarni tushuna boshlagan sayin yanada yig'loqlashdi. Men esa unday emasdim. Qahri qattiqroq, loqayt va haddan tashqari qaysar edim. Eng yoqmaydigani, shuncha haqoratlab, pastga urishgandan keyin nasihatbozlik qilishlari edi. Gohida ovqatlanish paytida bizga meva berishardi. Akam o'zining mevasini yemas, menga olib kelardi. Men o'g'il bolaman. Xohlaganimcha topa olaman. Sen esa qiz bolasan. Birovlardan so'rab yurishing mumkin emas derdi. Eh, akajonim. Menga g'amxo'rlik qilardi. Ma'zur tuting. Ortiq yoza olmayman. Qachon akam esimga tushsa yuragim esiladi. Shundoq ham tanamda majolim yo'q. G'amlarni ko'tara olmayman. U mening hayotimdagi yagona suyanchig'im, yagona do'stim va yagona sirdoshim edi. Nima bo'ldi deb so'rayapsizmi? Bardoshim yetsa, uni ham aytib beraman. Men 7 yashar edim. Birinchi sinfga borardim.
Akam esa 2-sinfga. Qish kunlaridan birida shamollab qoldi. Bir necha kun maktabga bora olmadi. Mana. Yana bo'g'zimda nimadir tugun bo'lyapti. O'zimga kelib olay. Keyin yozaman, ustoz. Qiyin. Juda qiyin. U haqida, uning yo'qligi haqida yozish qiyin. Sakin.